qani shu rasululloh alayhissalom ey iymonlilar ey musulmonlar sen bir biringga aka ukasan degan payg'ambarimizni gaplari olloh iymoni borlar aka ukasan degan qani oyatga amal qani qani biz musulmonligimiz siz o'ylaysizki namoz o'qisa bo'ldi musulmon bo'lib qoldi deb o'ylaysizmi qiyomat kunida balog'atga yetgan kunimizdan boshlab jon chiqadigan kunimiz bor o'lamiz ruh chiqib ketadi 12 yaş, ya 13, 14, yaştan, belağat, menge, künlengi, o'n ikki yosh yo o'n uch o'n to'rt eng oxiri o'n besh yosh agar balog'at alomati bilinmasa eng oxiri o'n besh yoshdan siz bilan manga daftar ochiladi savob gunoh yozila boshlaydi o'sha kundan keyin nechchi yil yashaysiz yigirma beshga kirib o'ldimi o'n beshga kirib balog'atga yetganmi o'n yil nima qilgan bo'lsa nima nima qildingiz qarash gapirish hidlash eshitish qo'l oyoq miyada nimani o'yladingiz qalda nimani o'ylab hammasidan so'ralamiz akalar